Assalomu alaykum, do'stlar. Mana Jasurjon bilan Kangxi 5600 F modelini eksperiment qilyapmiz. Ha. Jasurjon, матка sini bitta massaj qilib boringda. Va kalon bo'lsa ham почка ga barqaror qilmaysanmi? Hech narsa yo'q. Матка qanday, Jasurjon? Abdulloh qancha qilmasang deb berasan. Bozor hamma. Sen bu Molimiz qisir. Assalomu alaykum, do'stlar. Yana bizda g'aribgina koshonamizga mehmonimiz kelganlar. Jasur akamiz Qo'qon shahridan kelganlar. Bizga asosan bir 3 kun, 4 kun oldin xabarlashdik, a? Boringlar. Ha, Kangxi 5600 F modelini sotmoqdamiz. Akaga shu modelimiz yoqdi va bizda qolgan modellarimiz ham bor. Mana bu modelimiz 1300 dollar, kelishilgan joyi 1200 dollarga qilib beramiz. Eng arzonimiz va buyog'i oxirida 4000 dollarlik apparatimiz bor. Va bizda, xudo xohlasa, yana boshqa turdagi apparatlar kelyapti. Bizni kuzatishda davom etinglar. Uni ham обзор ini qo'yib boramiz. Jasur aka, bu apparatlar nimasi yoqdi sizga? Ishlatishga qulayligi, so'nggi texnologiya asosida ishlab chiqarilganligi, aniqlik darajasi ham yuqori. Ham batareya quvvati kuchaytirilgan ekan bu yangi modellarida. Shunday. Shu tomonlari ancha ma'qul. Ancha ma'qul. Bu Jasur akamiz oldin 08 V modelidan ishlatganlar. Ishlatib, endi o'zlariga yana собственный shu apparatni olyaptilar. Aptekangiz bor ekanda. Ha, apteka bor. Demak, Qo'qonliklarga mana tayyor mutaxassis boryapti. Sun'iy urug'lantirishchi. Hammasi bor. O'zim ham blogerman. Ye. Nima qo'yamiz? Ye, Instagram. Bloger ekanlar mana. Biz bizni gapirishimiz hech narsa emas. Tayyor bloger kelgan bo'lsa. Albatta, xudo xohlasa birgalikda ishlaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xohlasa mana qo'yamiz. Обзор ni qilamiz, xudo xohlasa. Albatta, buni ishlash jarayonini ham bizga kuzatib borsangiz qo'yib boramiz. Обязательно qo'yamiz. Jasur akamda Qo'qon shahrini o'zida aptekangiz. Qo'qon shahar chekkarog'ida, O'zbekiston tumani. Ha, O'zbekiston O'zbekiston tumanida. Ha, O'zbekiston tumanida aptekalar bor ekan. Shu yoqqa borib turib, UZI xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, Jasur akaga murojaat qilsalaringiz, ko'rib beradilar. Adashmasam 3-4 yillik tajribaga egasiz. Bugun apparat olib ishlatmayapsiz-da. Xo'sh, 15 yillik tajriba desam, 2000. Yo'q, UZI bo'yicha. Ha, UZI bo'yicha, ha, 2 yillik. 2 yillik tajribali bo'ladi. 15 yillik veterinariya bo'yicha tajribalari bor. Endi vodiyliklarga universal bo'ladi-da. Universal, albatta. Man kursdoshlarim bor, bir chekkadan davolaydi-da. Shu qurt qumursqadan boshlaydi davolashni. Shu osmondagi Shunday. burgutgacha davolab tashlaydi-da. Bir kun telefon qilsam, xo'rozga капельница qo'yapman. Men xo'rozga Samarqandda ko'rganimda, shu xo'roz kelganda bir davolaganimiz. Bizda yo'q edi bunaqa. Vodiylar Sarda qiziquvchan bo'ladi-da. Hey. Hammasi qiziqishda. Hammasi qiziqishda, gap yo'q. Qoyil qolamanda. Vodiyni veterinarlar baribir birinchi o'rinda ketyapti. Gap yo'q unga. Bunaqa apparatlarni vodiyliklarga juda ko'p sotganmiz. Bizni taniydi ko'pchilik. Agar shunday mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Jasur aka, Albatta. Jasur akamga mana tekshirishga murojaat qilinglar. Bizga apparatlarga murojaat qilinglar. Bizda boshqa turdagi apparatlar buzilganlarni ham servis xizmatlarimiz bor, qilib beramiz. Kimga shunday mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlarimiz va Jasur akamlarni ham telefon raqamlarini qo'yamiz. Joningiz va molingiz sog' bo'lsin.